Xo'p, MP3sini topdim. Bir eshitaylik. Xo'p. الدراسة. ماذا في الصف؟ Maza fi saf. Sinfda nima bor deyapti. الاستماع والفهم. Eshitish va tushunish. Eshitib tushunamiz. Diqqat bilan eshitamiz, xo'p? ألف. استمع. Alif, ya'ni mana bu alif. Mana bu to'rt xil rasm berilgan. Shu ichidagi narsalarni aytib beradilar. Qaysi sinfda batafsil hammasi bor. Shuni tanlaymiz. Diqqat bilan eshitaylik. وحدد الصورة الصحيحة. أي صف؟ Ya'ni eshitgin va to'g'ri suratni belgilab ber. Qaysi sinfda bor men aytayotgan narsa deyishyapti. Xo'p, eshitaylik, qani aytingchi. الصف كبير وواسع. Mana, as-saffu kabirun va wasi'. Ya'ni sinf kabir katta va wasi' va keng. Demak, hammasi katta bu yerda va keng. Topiladi to'rtta rasmda ham hozircha. Xo'p, في الصف سبورة وشاشة عرض. Ana va fi saffi sabbura, ha, sinfda doska bor va shashatu ard va katta ekran bor. Demak, to'rtta rasmda ham sabbura doskamiz bor va mana bu katta ekran ham bor. ومكيف ومكتبة. Va mukayyif. Mukayyif degani konditsioner. Demak, to'rtta rasmda mana bu yerda konditsioner bor. Va maktaba, va maktabah degani, ya'ni mana bu kitob javon deylik. To'rttalasida ham bor. Bo'l, hozircha hamma narsa topilyapti. وطلاب. Va tullab va talabalar bor. To'g'ri, mana hamma talabalar bor. Lekin bu yerda ustoz turibdi, ha, talabalar sal odobsizlik qilishyapti. To'g'ri, turib e'tibor bilan qarash kerak ustoz turganda. ومعلم. Va muallim, ha? Muallim ustoz bor to'rtta rasmda ham. في المكتبة كتب كثيرة. Ana fil maktabati kutubun kasira. Ya'ni mana bu kitob javonda ko'plab kitoblar bor. To'g'ri, to'rttalovida ham bir xil kitoblar. Xo'p. وأمام المعلم مكتب. Va amamal muallimi maktab. Ustozni oldida parta bor. Ha, to'rttasida ham mana parta bor. وفوق المكتب حقيبة. Ana va fawqal maktabi haqiba. Ana va fawqal maktabi haqiba. Nima? Partani ustida chamadon bor, portfel bor. Demak, mana bu yerda bor, bu yerda bor. Mana bu ikkitasida yo'q. Bu ikkalasi chiqib ketdi. Bo'ldi. Faqat bun bilan bunga qarab turamiz. ليس في الصف ساعة حائط. Ana laysa fi saffi sa'atu ha'ita. Devor, ya'ni sinfda devor soat yo'q. Laysa fi saffi sa'atu ha'ita. Sinfda devor soati yo'q deyilyapti. Laysa fi saffi sa'atu ha'ita. To'g'ri, mana. Mana bunda bor ekan, bu chiqib ketdi. Laysa fi saffi sa'atu ha'ita degani sinfda devor soati yo'q. Bu yerda bor ekan, bu chiqib ketdi. Bu ikkaloviga qaraymiz hozir. تحت المكيف صور للطلاب. Ana tahtal mukayyifi suvarun littullab. Mana konditsioneri tagida, ha, talabalarni surati bor, ha? Tahtal mukayyif suvarun littullab. Ha, konditsionerni tagida talabalarning surati bor. Mana bu ikkalovi. Bo'ldi, bu ham chiqib ketdi. وسلة المهملات. Va sallatul muhmalat, ha, qog'ozlarni tashiydigan, ha, mana bu korzinka, ya'ni chelakcha. جانب الباب. Janibal bab, mana. Sallatul muhmalat janibal bab. Mana eshikni oldida, ha, qog'ozlarni o'sha tashlaydigan chelakcha. باب الصف مفتوح. Mana babus saffi maftuh. Sinfni eshigi ochiq, ha, ochiq. Bu. والسبورة عن يمين المدرس. Ha, as-sabburatu an yaminil mudarris. As-sabburatu an yaminil mudarris. Doska ustozni o'ng tomonida. An yaminil mudarris. Bo'ldi, tugabdi, demak. Bo'ldi, mana shuni yozib, diqqat bilan mustaqil yozamiz va menga ko'rsatasizlar. Keyingisida yana xuddi shunaqa eshitamizda, buni yechamiz. Bugungi dars shu.